salom do'stlar bugungi mavzuyimiz husnbuzarga qarshi preparatlar haqida bo'ladi unday bo'lsa boshlashdan oldin husnbuzarlarning patofiziologiyasi haqida gaplashib olsak husnbuzar ko'p omilli yallig'lanish jarayoni bo'lib terining yog' bezlari va soch folekulalariga ta'sir o'tkazadi terimizda mavjud bo'lgan yog' ishlab chiqaruvchi bezlar odatda soch folekulalariga biriktiriladi va teri va sochni himoya qilish va moylashda yordam beradigan yog' moddasini ajratib chiqaradi husnbuzar yog' va o'lik teri hujayralari soch folekulalarida tiqilib qolganida ya'ni mikrokomedo deb nomlanuvchi kichik tiqin hosil bo'lganda paydo bo'ladi yog' va hujayralar to'planish natijasida mikrokomedo kattalashib ochiq komedo, ya'ni qora nuqtani yoki yopiq komedo, ya'ni oq nuqtani hosil qilishi mumkin umuman olganda husnbuzar patogenezida 3 ta muhim omil rol o'ynaydi demak birinchisi yog' moddasining ortiqcha ishlab chiqarilishidir ikkinchisi folekulalarda keratin hosil bo'lishining kuchayib ketishidir uchinchisi esa husnbuzar qo'zg'atuvchi bakteriyalarning mavjudligi bo'lib ular propionobakterium acnes, qisqacha pi aknesning turli xil shtamlarini o'z ichiga oladi endi chuqurroq kirib boramiz demak yog'ning haddan tashqari ishlab chiqarilishi odatda yog' bezlarining haddan tashqari o'sishi va faolligining natijasidir teridagi teshiklarda yog'ning to'planib qolishi yallig'lanish jarayonini keltirib chiqaradi yog' bezlarining giperfunksiyasiga birinchi sabab bu genlardir bizning genlarimiz yog' bezlarining hajmi va faoliyatiga ta'sir qiladi shunday qilib bezlar qanchalik katta va faol bo'lsa husnbuzar paydo bo'lish ehtimoli shunchalik yuqori bo'ladi ikkinchi sabab gormonal o'zgarishlar masalan balog'at yoshida organizmda androgen tipidagi garmonlar ko'proq ishlab chiqarila boshlaydi bu esa yog' bezlarini kattalashishiga va ko'proq yog' ishlab chiqarilishiga olib keladi endi ikkinchi omil bo'lgan folekulalar giperkeratinizatsiyasi haqida gaplashib olsak shunday qilib giperkeratinizatsiya follikul hujayralari birlashganda va teri yuzasiga normal ravishda to'kilmaganida sodir bo'ladi natijada o'lik hujayralar bir biriga to'planib teshiklarni to'sib qo'yadi va follikulada yog' zaxirasini keltirib chiqaradi endi uchinchi omil bo'lgan organizmga bakteriyalarning ta'siriga o'tsak ya'ni husnbuzarni keltirib chiqaradigan P. acnes bakteriyasi haqida gaplashib olsak soch follekulasida tiqin hosil bo'lishidan kelib chiqadigan havosiz muhit bakteriyaning ko'payishiga va yog'ning yog' kislotalariga aylantirilishiga olib keladi bu esa o'z navbatida yaqin atrofdagi teri hujayralarida yallig'lanish o'choqlarini keltirib chiqaradi keling husnbuzarni davolashda ishlatiladigan dorilarning ta'sir qilish mexanizmini muhokama qilib olamiz farmakoterapevtik jihatdan bu dorilar uchta katta guruhlarga bo'linishadi bular retinoidlar antibakterial dorilar va garmonal preparatlardir retinoidlardan boshlaymiz retinoidlar a vitaminidan olingan yoki a vitamini bilan tarkibiy yoki funksional o'xshashliklarga ega bo'lgan birikmalar sinfidir ularning asosiy nishoni epidermal hujeyralar ya'ni suprabazal keratinotsitlardir hujayra ichiga kirganidan so'ng retinoid birinchi navbatda uning biologik faol shakli bo'lmish retinoid kislotasiga aylanadi keyin Ki esa retinoid kislota hujayra retinoid kislotani bog'lovchi oqsili crapb -E orqali yadroga yuboriladi va u yerda retinoid kislota retseptorlari yoki retinoid x retseptorlari bilan bog'lanadi ushbu retinoid kislota bilan bog'langan retseptorlar maqsadli genlarda retinoid kislota deb nomlanadigan javob elementlari bilan bog'lanib transkripsiya omillarining faollashuviga olib keladi o'z navbatida ular epidermal o'sish omili retseptorlari bilan o'zaro ta'sir qilish orqali bazal keratinotsitlarning ko'payishiga olib keladigan geparinni bog'lovchi epidermal o'sish omili va amfirigulin sintezini faollashtiradi va epidermis qavatini qalinlashtiradi ushbu ta'sir orqali retinoidlar keratinlangan yetuk va o'lik teri hujayralarining yuzasida to'kilishini rag'batlantiradi bu esa yetuk kamedolarni chiqarib yuborilishiga va mikrokomedo shakllanishining pasayishiga olib keladi topikal retinoidlarga tretinoin adapalen va tizeratinlar kiradi umuman olganda barcha retinoidlar bir xil ta'sir mexanizmiga ega ammo topikal vositalardan farqli o'laroq izotretinoin deb nomlanuvchi aral retinoid yog' bezlariga qo'shimcha ingibitiv xususiyatni namoyon qiladi ya'ni u yog' hosil qiluvchi qi hujayralarning ko'payishi va differensiyasini cheklaydi shu bilan yog' bezlarini qisqartirib yog' ishlab chiqarilishini kamaytiradi bundan tashqari izotretinoin piaknes bakteriyasi kolonizatsiyasini va yallig'langan joyda to'plangan leykotsitlar sonini kamaytiradi va shu bilan infeksiyalangan va yallig'langan komedonlar sonini pasaytiradi endi nojo'ya ta'sirlarga kelsak topikal vositalar terining qurishi qizarishi shishishi qabariqlari va quyosh nuriga sezgirligini keltirib chiqarilishi ma'lum izotretinoin topikal retinoidlarga qaraganda ancha kuchli doridir va shuning uchun ham u ruhiy o'zgarishlar mushak yoki suyak og'rig'i va boshqa ko'plab oshqozon ichak kasalliklarini o'z ichiga olgan nojo'ya ta'sirlarni keltirib chiqarishi mumkin bundan tashqari izotretinoin tug'ma nuqsonlarni keltirib chiqarishi mumkin va shuning uchun ham uni homiladorlik davrida qo'llab bo'lmaydi endi 3 guruh dorilari bo'lmish antibakterial preparatlarga o'tsak shunday qilib ushbu guruhga tegishli dorilar husnbuzar potoginezda ishtirok etadigan gram musbat bakteriya P. acnesni nishonga oladi bu ularning antibakterial xususiyatidir husnbuzar uchun eng ko'p ishlatiladigan antibiotiklar sulfamitaksazol va triometaprimlardir ular bakterial hujayralar tomonidan dnk rnk va aminokislotalarni ishlab chiqarish uchun zarur bo'lgan tetragidrofalat biosintezini ketma ket ikki bosqichda bloklaydi boshqa turdagi antibiotiklarga klindamitsin, doksisiklin, minosiklin elitromitsin va azitramitsinlar kiradi ular oqsil sintezini bloklash maqsadida bakteriya libosomasini buzishadi xullas bu antibiotiklarning barchasi piagnes o'sishini cheklaydi shuningdek yallig'lanishni kamaytirib husnbuzarlarni ham yo'qotadi antibiotiklar haqida to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz meni ikki qismli antibakterial preparatlar nomli videolarimni ko'rishni maslahat beraman nojo'ya ta'sirlar agar antibiotik og'iz orqali qabul qilinsa eng ko'p uchraydigan shikoyatlar ko'ngil aynishi qusish va diareya bo'ladi agar antibiotik teridan qo'llanilsa umumiy salbiy reaksiyalar teri qurishi qizarish va qishishni o'z ichiga oladi afsuski antibiotiklardan ortiqcha foydalanish chidamli bakteriyalarning ko'payishiga yordam beradi bu esa husunbuzarni davolashni ancha qiyinlashtirib qo'yadi qarshilikni cheklash maqsadida benzoilperoksid deb nomlanadigan topikal vosita ko'pincha yakka o'zi yoki antibiotiklarga qo'shimcha ravishda buyuriladi shunday qilib benzoil peroksid teri teshiklariga erkin kislorod radikallarini chiqarish orqali antibiotiklarga qarshilikni rivojlanish ehtimolini kamaytiradi pi piaknes bakteriyalari kislorodga boy muhitda yashay olmaganligi sabab u bevosita kisloroddan zaharlanish natijasida nobud bo'ladi antibakterial xususiyatlariga qo'shimcha ravishda benzoil peroksid yallig'lanishga qarshi ta'sir ko'rsatadi shuningdek epiteliy hujayralarning aylanish tezligini tezlashtirish qobiliyatiga ega va shu bilan komedolarning rezolyutsiyasini rag'batlantiradi endi nojo'ya ta'sirlarga kelsak benzoil peroksid to'g'ridan to'g'ri teriga qo'llanilganligi sababli tez tez uchraydigan shikoyatlar boshqa topikal vositalar bilan bir xil qurish qizarish qichishish va kuyish hissini o'z ichiga oladi keling endi husnbuzarni davolashda ishlatiladigan oxirgi dorilar guruhiga ya'ni gormonal preparatlarga o'tsak biz hozirgacha bilib olganimizdek yog' bezlari va yog' ishlab chiqarilishi husunbuzar paydo bo'lishidagi markaziy omildir ular shuningdek androgen garmonlari tomonidan boshqariladi asosiy sirkulyatsiyada androgenlarning aksariyati jinsiy bezlar va buyrak usti bezlari tomonidan ishlab chiqariladi ammo bular mahalliy darajada sebositlar tomonidan ishlab chiqariladi bu yog' bezlarining asosiy hujayra turi hisoblanadi yog' ishlab chiqarish asosan degidro epiandrosteron sulfat tonadan tartibga solinadi bu modda zaif androgen da, sebotsitlar uni kuchli androgenlarga aylantirish uchun fermentlarni ishga soladi ular avval androstenidionga keyin testosteronga va nihoyat eng kuchli degidrotestosteronga aylanadi bu hujayralar unchalik ham ziqni emas chunki bu androgen sebotsitlar ichida shakllangan bo'lishiga qaramay ular tashqariga ham surilishi mumkin hujayra ichiga kirib testosteron va dgidrotestosteron sitoplazmatik retseptor bilan bog'lanib kompleks hosil qiladi so'ngra yadroga kiradi va o'ziga xos gen bilan bog'lanadi shu bilan sebotsitlar ko'payishiga va yog'ning ajralishini kuchayishiga olib keladigan hujayra reaksiyasini keltirib chiqaradi muammo balog'at yoshida testosteron kabi androgen garmonlari darajasi oshganida paydo bo'ladi bu androgen retseptorlarning haddan tashqari stimulyatsiyasiga olib kelishi mumkin bu esa o'z navbatida yog'ning ko'p ishlab chiqarilishiga keyinchalik teshiklarning tiqilib qolishiga va P. acnes bakteriyalarning o'sishi uchun qulay muhitning shakllanishiga olib kelishi mumkin endi bu muammoni yumshatish uchun spironolaktan sebositlar ichidagi androgen retseptorlarni blokirovka qilish va shu tariqa androgen sabab bo'lgan sebotsitlarning ko'payishini cheklash qobiliyati tufayli ishlatiladi balog'at davridagi garmonlarning ko'payishi husnbuzar paydo bo'lishiga olib kelishi kabi ayollardagi garmonal o'zgarishlar masalan hayz davri bilan bog'liq bo'lgan o'zgarishlar ham yog' ajralishiga ta'sir qilishi mumkin bu holatda asosiy aybdor estrogenning past yoki o'zgaruvchan darajasi bo'lib ko'rinadi bu esa hayz davrining muayyan segmentlarida testosteron va estrogen nisbatlarining oshishiga olib keladi estrogen testosteron sekretsiyasini cheklash orqali yog' ishlab chiqarilishini kamaytiradi unga qo'shimcha ravishda estrogen jinsiy garmonlarni bog'laydigan globulin qisqacha shhbg ishlab chiqarilishi oshadi bu ma'lum bir gormonlarni, shu jumladan testosteron va gigdrotestosteronni tartibga soluvchi oqsil bo'lib ularni bog'laydi va hujayralar foydalanishi uchun ularni mavjud bo'lmagan holatga keltiradi shunday qilib husnbuzarni gormonal davolashning yana bir varianti turli xil mexanizmlar bilan ishlaydigan oral kontratseptivlardan foydalangan holda ayolning tabiiy reproduktiv siklini o'zgartirishdir birinchidan gormonal kontratseptivlar estrogen komponenti jinsiy gormonlarni bog'laydigan globulin darajasini oshiradi va shu bilan erkin testosteron darajasini pasaytiradi ikkinchidan oral kontratseptivlar gipofiz bezida lyutenlashtiruvchi garmon ishlab chiqarilishini pasaytiradi bu esa o'z navbatida tuxumdonlar tomonidan androgen sintezini kamaytiradi uchinchidan esa oral kontratseptivlar testosteronni eng kuchli va faol androgen digotestosteronga aylantirish uchun mas'ul bo'lgan ferment 5 a reduktazani bloklaydi hozirgi vaqtda eng ko'p ishlatiladigan oral kontraseptivlar turli xil progestin komponentlari bilan birlashtirilgan sintetik estrogen etinil estranziol past dozalaridir sintetik progestinlar husunbuzar paydo bo'lishini kuchaytirishi yoki qo'zg'atishi mumkin bo'lgan androgenik faollikka ega bo'lganligi sababli norgestimat va desogestrel kabi past androgenik xususiyatlarga ega progestinni o'z ichiga olgan oral kontraseptivlarni tanlash oqilona qaror bo'ladi bu dorilarning nojo'ya ta'sirlariga kelsak spirinolaktan sidikning ko'payishiga tartibsiz haysz ko'rishga va ko'krak hajmining kichiklashishiga olib kelishi mumkin boshqa tomondan oral kontraseptivlarni nojo'ya ta'sirlari orasida ko'ngil aynishi bosh og'rig'i ko'krak bezi sezgirligi keskin qon ketishi vazn ortishi va tromboz xavfini oshirishi mumkin